Lekin qiladi sabr yuragim sizni bugun xiyonatingda ko'zlarim ko'rdi bugun yo'g'onlaringni sanaman bugun keting mendan so'nggi bor sezaman sensiz yashash bo'lmaydi so'ng Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Buni chindadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Buni chindadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni O'tdong minglab azoblar chekib o'tdun Badani butun, lekin yuragida qon So'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq Qiz esa alo deya javob Nechun kechasi bilan aloqalar band Degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmi? Men tunu kun o'ylab Ketganingga sabab topolmadim Shundaki faqat men senga o'xshab hech olmadim Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Buni chindadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Buni chindadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi